Diqqat! Ushbu video faqat 18 yoshdan katta tomoshabinlar uchun mo'ljallangan. Assalomu alaykum. Bugun sizlarga 1xBet platformasida qanday qilib tez va oson ro'yxatdan o'tishni ko'rsataman. Avvalo rasmiy saytga kirasiz. Sayt ochilgandan keyin yuqori o'ng burchakdagi ro'yxatdan o'tish tugmasini bosasiz. Shundan so'ng sizga bir nechta variant chiqadi: telefon raqam, email yoki tezkor ro'yxatdan o'tish. Eng oson usul telefon raqam orqali ro'yxatdan o'tish. Davlat kodini tanlaysiz, telefon raqamingizni kiritasiz va o'zingizga qulay parol o'ylab topasiz. Parol xavfsiz bo'lishi juda muhim. Eng muhim qadam promo kodni kiritish. Promo kod joyiga albatta 1xBet Pro deb yozing. Bu sizga bonuslar va qo'shimcha imkoniyatlar beradi. Keyin ro'yxatdan o'tish tugmasini bosasiz. Telefoningizga tasdiqlash kodi keladi, uni kiritasiz va akkauntingiz tayyor. Endi siz hisobingizni to'ldirib, sport tikishlari yoki kazino o'yinlarini boshlashingiz mumkin. Platforma juda qulay va tez ishlaydi. Agar siz ham pul ishlashni boshlamoqchi bo'lsangiz, hozirning o'zida ro'yxatdan o'ting va 1xBet Pro promo kodi orqali maksimal bonuslarni qo'lga kiriting. Omad tilayman.